5-yil краска si toza, 78 ming yurgan Moskvich chiqib qoldi. Ko'rib olasizlar, mashinani mashina holatlari zo'r holatda, motorlari ham zo'r holatda turibdi. Mana, ko'rib olasizlar. Mashina narxini qancha dedilaring? 25 million. 25 million. Mana пробег lari 78 yurgan ekan bitta. Ko'rib olasizlar, mashinani yangi emaslar turibdi mashinani. Salonlari ham yo'q paket заводской shekilli. 85-yildan anaqasi 78 ming yurgan ekan Moskvich 412. Ko'rasiz, balon holatlari, mashina holatlari zo'r holatda, motorlari yana bir o'tib ko'rsatib ketyapman. O'tiravering, tog'a. Tog'a. Ha, mashinani nomerlari shu narxda sotiladi. Mashina zo'r holatda turibdi.